Assalomu alaykum YouTube kanalimizning hurmatli obunachilari, aziz do'stlar, Arzon Chivola kanalining hurmatli obunachilari, akalar, bugungi yemga tayyor qo'chqorlarni любитель lari yetib kelgan. Xudo xohlasa, bular ma'lumotlarni elakam sizlarga chiroyli qilib yetkazib beradilar. Undan oldin kanalga obuna bo'lib, layklarni bosib tursalaring, qo'ylarni mana bunday elitalardan chiqarib berib turamiz. Xudo xohlasa, Elakabayda soni nechta, aka? Muhammad bir soni 12 bosh. Xudo xohlasa, pulni ham yengil qilib qo'yib beraman. Pulini ham вообще yengil qilib. Qo'ylarni yeyishlarini ko'ringlar, akalar, mana. Tozasidan ham bor ekan ta ikkita. Oo. Mana qarang. Bir azizlarga bitta ahamiyat qilib qo'yasizlar, obunachilar. Qo'yga qaranglar. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa, qo'ylarni hammasi yemga tayyor variantlardan. Hammasi eti zo'r bor. Masalan, Eti boshlari, akalar. So'ysa ham bo'lar ekan, aka, bularni. Akalar, soni 12 dona dedingizmi? 12 bosh. 12 bosh. Xo'p, akalar, bular доставка si qayergacha, aka, biladi? Доставка si Samarqandgacha, Muhammad Ali. Samarqandgacha u yog'i kelishtirilar, ha? Xudo xohlasa, tog'a yeri kelishadi. Akalar, onlayn savdomiz yo'q. Tepasiga kelib ko'rib savdo qilasizlar. Onlayn savdoda ish bitmaydi. Xo'p, lakkasalar tashlab beriladi, akalar. Telefon nomerlarini ekranga qoldiramiz. Aloqada bo'lib turaverasizlar. 24 ga 7 aloqadamiz. Manzil Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Ha, yeyishlarni qaranglar, akalar. Yeyishlarga bitta ahamiyat qilib qo'yinglar. 12 bosh bo'lsa, 3 ta rangli tozalaridan bor. Xo'p, zot yo'nalishiga. Xudo xohlasa, bularni bo'ylari, bular bo'yni nechaga beramiz? 80-85 ga olaverasizlar, akalar, mana. 80-85 ga olaverasizlar. Simgullaridan. Vohani qo'ylar toza, sori. Aka, bularni bo'ladigan narxini aytaman, aka, endi. Obunachilar ham kuttirmaylik, aka. Muhammad Ali, buni hammasini bir joyga olishadigan bo'lsa, 5 million 700 ming so'mdan beraman. Xayri bormi, aka? Bo'lsa, Hello. 6 milliondan beraman buni. Tanlab olishi, akalar, 6 milliondan hammasini bir sovdaga olganlarga 5 million 700 dan kami bormi, aka, xayri? Ozmoz yo'lni qo'yib beraman. Muhammad Ali. Aloqaga chiqsalar, akalar, ozmoz xayri ham bor. Ammo qo'ylarni ko'rib bitta ahamiyat berib, Hammasi zo'r, Muhammad Ali. Hammasi shu yemga tayyor variantlardan. Eti ham zo'r bular, hammasi. So'ysa ham bo'laveradi bularni, boqsa ham bo'laveradi, akalar. Xudo xohlasa, aloqadamiz, 24 ga 7 aloqadamiz, akalar. Qo'llab-quvvatlab tursalar ham qo'ylar mana bunaqa любитель lardan chiqadi. Aka, nomerni ekranga qoldiramiz. Qo'ylar mana bunaqa любитель lardan bizda chiqadi faqat, akalar, xudo xohlasa, ko'ringlar. Bizni kuzatishda davom etinglar, biz qaytamiz.